ro'mol masalasida men Toshkentga borib gapirdim. Karimov bo'lganda shu gapimdan Toshkentdan chiqarib yubor derdi. Mirziyoyev nima qildi? Men gapirdim, eshitib 2-aprel kuni Toshkent Islom akademiyasi buyruq talabalar ro'mol bilan darsga kelish mumkin. 3-aprel kechqurun 11:20 O'zbekiston televideniyasida boshlovchi xonimlar go'zal bir ro'mollar bilan teledastur olib boryapti. Bularning hammasi kechadan buyon meni telefonlarim 2-apreldan buyon menga kelayotgan yuzlab, minglab, men vaqt topolmayapman nimaga qo'yishga. Ular hammasi menga minnatdorchilik bildiryapti. Men bugun aytmoqchiman, bularning hammasi Shavkat Mirziyoyevning odilligidan dalolat. Nima uchun mana biz har ro'molli. Men hayron qoldim. Men bilgan prezident hech qachon bunaqa qaror qabul qilmas dedim. Xudoga ming shukr. Prezident mani nutqimni eshitib, mana ko'rdingizmi? Qanchalik hali ham sabotaj va santajlar hali ham bo'lyapti. Men bu ro'molli tahlilagan sud raisini aniqladim. Ijodkor odam ekan. Uyat bu ijodkorga. U o'zi qilgan deb o'ylaysizmi? Unga topshiriq berganlar aniqlanishi kerak. Men ularni ham aniqlayman. Men bugun sudyaning familiyasini aniqladim. Ne kulfatki meni do'stim bo'lib chiqdi. Meni tanishim bo'lib chiqdi. Biz do'stam bo'lib u bilan bir piyola choy ichmaganmiz. Tanishim, yurtdoshim bo'lib chiqdi. Sudda raisi, ijodkor odam bo'lib chiqdi. Bu odam o'zi qilmagan. Unga tepadan buyruq qilganlar bor hali. Ular ham javob berish kerak. Butun mu'min va muslimalarni prezident siyosatiga qarshi qo'ygan bu odamlar. Bu buyruqni, bu taqiqni uzoqni ko'zlab qilish